Ashuro kuni haqida bir voqea aytib bermoqchiman. Bir kuni bir kambag'al yigit Ashuro kuniga ro'zg'orini butun qilish maqsadida bir boy birodarni uyiga qarz so'rab boribdi. Haligi boydan so'rabdiki, 4 dirham qarz berib tursangiz, ertaga Ashuro kuni. Shu kuniga ahlimni xursand qilsam, oilamni ro'zg'orini butun qilsam, zora yil bo'yi ro'zg'orim yaxshi bo'lsa, debdi. Haligi boy uni eshitib turib aytibdiki, tushlik vaqti keling, debdi. Kambag'al ketibdi. Tushlik vaqti kelgan ekan, kechqurun keling, debdi. Kechqurun yana qaytib ketdi. Kechqurun kelgan ekan, boy aytibdiki, siz mani tushunmadingiz shekilli. Agar mani pul berish niyatim bo'lganda, ertalab kelganingizda berib yuborgan bo'lardim, debdi. Shunda kambag'al yigit xafa bo'lib aytibdiki, shunaqa niyatingiz bor ekan, nega ertalab aytmadingiz? Axir Ashuro kuniga ozgina qoldi-ku, man boshqa joydan harakatimni qilgan bo'lardim, deb ko'chaga chiqibdi. Ko'chaga chiqsa, haligi boyni to'g'risida bir qo'shnisi bor ekan. Yahudiymi, nasroniymi? Ayrim manbalarda yahudiy, ayrim manbalarda nasroniy bo'lib kelgan, g'ayridin deya qolaman. Haligi g'ayridin kambag'al bolani oldiga chaqirib aytibdiki, man ko'rib turibmanki, ertalabdan beri 3 marta shu xonadonga qatnadingiz. Nima dardingiz bor? Nima yumushingiz bor? Ayting, qo'limdan kelsa yordam beraman, debdi. Kambag'al yigit aytibdiki, biza musulmonlarda Ashuro kuni bor, ertaga. Rasululloh aytganlar, kimda kim Ashuro kuni ahlini, oilasini xursand qilsa, ro'zg'orini butun qilsa, yili bo'yi ro'zg'ori butun bo'ladi, deganlar. Man shu qo'shnimdan 4 dirham so'rab kelgan edim qarz, lekin bermadi, debdi. Haligi g'ayridin aytibdiki, man beraman sizga 4 dirham, yetadimi, debdi. Ha, yetadi. Man kambag'alni ro'zg'origa yetadi, debdi. 4 dirham berib haligi kambag'alni xursand qilibdi. Kambag'al olib xayriga g'ayridinni uzundan uzoq chiroyli duo qilib uyiga ketibdi. Shu kuni haligi boy tush ko'ribdi. Tushida bir farishta jannatni bog'larini aylantirib yurganmish. Jannatdagi bog'larni, qasrni ko'rsatib aytibdiki boyga, shularni ko'ryapsam, ha, ko'ryapman. Shularni hammasi saniki edi, debdi. Agar ertalab oldinga kelgan kambag'alni xursand qilib yuborganingda, debdi. Lekin qaraginki, san xursand qilmagan eding, to'g'ringni qo'shning xursand qilganligi uchun Alloh taolo shularni hammasini unga berdi, debdi. Haligi boy o'rnidan uyg'onib ketib, ertalab bo'lishi bilan qo'shnisinikiga yugurib chiqibdi. Qo'shnisinikiga chiqib aytibdiki, oldingi bir yigit kelmadimi, debdi. Ha, keldi. Ha, nechi pul so'radi? 4 dirham. O'sha 4 dirhamni man beraman qarzini, debdi. Kerak emas, debdi. 10 dirham qilib beraman, deb, kerak emas. 100 dirham bersamchi, debdi. Kerak emas, debdi. 1000 dirham bersang ham olmayman. Nega? Chunki sani tushingga kirgan farishtalar meni ham tushimga kirdi, deyishdi. Sanga ko'rsatilgan qasr, jannat bog'lari menga ham ko'rsatildi. Menga hadya etildi. Men ularni hech qanaqa pulga alishmayman, debdi. Haligi g'ayridin islom dinini qabul qilgan ekan.